Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun 28 yanvar kuni Qashqadaryo viloyatiga jo'nab ketdi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti matbuot xizmatidan xabar qilindi. Prezidentning tashrifidan joylarda ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari, yangi loyihalar bilan tanishish xalq bilan muloqot qilish ko'zda tutilgan. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning siymosi aks etgan haykalning ochilish marosimida ham ishtirok etadi. Eslatib o'tamiz, ushbu tashrif prezident Shavkat Mirziyoyevning viloyatlar bo'ylab amalga oshirayotgan 4-chi tashrifidir. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qashqadaryo viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasining yangi binosi loyihasi bilan ham tanishdi. Shavkat Mirziyoyev viloyatda poliklinikalar, tuman tibbiyot birlashmalari faoliyatini takomillashtirish, tez tibbiy yordam xizmatlarini yangidan tashkil qilish, qishloq vrachlik punktlarini optimallashtirish, tibbiyotning turli yo'nalishlari bo'yicha markazlar tashkil etish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Shavkat Mirziyoyev Qarshi shahridagi Qarshi lazer qo'shma korxonasida bo'lib, Qashqadaryo viloyatida charm poyabzal sohasini yanada rivojlantirish dasturi, meva sabzavot yetishtirish, yangi logistika markazi tashkil qilish, Yakkabog', Kitob, Shahrisabz tumanlarida tokzorlar barpo etish bo'yicha qator istiqbolli loyihalar bilan tanishdi. Prezidentimiz ushbu loyihalar bilan tanishar ekan, vohada qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishni yanada ko'paytirish va uni qayta ishlashni kengaytirish, aholini ushbu mahsulotlar bilan uzluksiz ta'minlash, eksportini oshirishda, pirovar natijada aholining turmush darajasini yuksaltirishda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidladi.